Bilasizlar, Bunyod Optim Kandalat mahsulotlari do'koni. Lekin bugun sizlar bilan birgalikda Kandalat mahsulotlarini girmidon tovarlar bilan danishib chiqamiz. Birinchi mahsulotimiz eksklyuziv brend ostida ishlab chiqarilgan zavarkalarimiz. Bizning do'konimizda zavarkalarimizni har xil turidan topsazlab bo'ladi. 80 grammdan 5 kilogrammadan bo'lgan hajmdagi zavarkalarimizni topsazlab bo'ladi. Ikkinchi mahsulotimiz Muso brend ostida ishlab chiqarilgan sirli suxariklarimiz. Sizlarni har xil turidan topsazlab bo'ladi. Uchinchi mahsulotimiz kuxnyamizda eng kerakli bo'ladigan margarinlar. Sizlar bularni 200 grammlik, 500 grammlik, hattoki kilolab masozlab bo'ladi. Dördüncüsü Batsam kofeleri. Bu kofelerimizin içinde 10 dana shtuk bo'ladi. Bu kofelerimiz tayyor holatda, ya'ni qaynar suvni solib turib, tayyor cappuccino etsangiz ham bo'ladi. Dükanımızda Fantaziya brendi ostida ishlab chiqarilgan makaronlarimiz ham bor. Makaronlarimizni xilma-xilidan topsazlab bo'ladi. Bir paketda 5 kilogramm mahsulot bo'ladi. Keyingi mahsulotimiz hozirda talab eng kuchli bo'lib turgan Dorital yog'lari. Bunyod Optim Dorital yog'ini asosiy dilleri hisoblanadi. Navbatdagi mahsulotimiz Hot Lunch. Hot Lunchni bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Biza Enmedov mahsuloti Hot Lunchni rasmiy dilleri hisoblanamiz. Xullas, bizning do'konimizdan Kandalat mahsulotlaridan tashqari boshqa mahsulotlar ham topsazlab bo'ladi. 1000 marta eshitgandan bir marta do'konimizga kelib ko'rganingiz yaxshi. Bunyod Optim sizni kutib qoladi.